Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Siz yana Vulqon Universal Drabilkalarning YouTube'dagi rasmiy kanalidasiz. Azizlar, mana bugun uyimizda xo'jalikda boqilayotgan qo'ylarimizni qisqaroq bir videosini namoyish qilishga qaror qildim. Qanaqa boqayapmiz? Nima berilyapti? O'zgarishlar qanaqa? Esingizda bo'lsa, Farhotus kanalida qo'ylarimiz qanaqa tartibda boqilyapti? Polda qanaqa o'zgarish bo'lyapti, yerda qanaqa o'zgarish bo'lyapti, shular haqida bir ma'lumot berib o'tgan edik. Va endi o'zimizni rasmiy kanalimizda yana qisqacha rolik tayyorlashga qaror qildik. Azizlar, xato, kamchilik, nuqsonlari bo'lsa avvaldan uzr so'raymiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab turasizligiga umiddamiz. Mana bugun qo'ylarimizga navbatdagi kombinatsiyada yem berayapmiz. Ya'ni bu yerda mana hop, kamerada qanaqa ko'rinadi. Moshni sinig'i, moshni xas cho'plari va makkani butunicha berdik. Sababi yorma qilib maydalab berayotganimizda har kuni yeyotgandan keyin biroz to'xtalish bo'lib qolayotganligi uchun kombinatsiya qilib har xil turda yem berayapmiz. Bir kun masalan mosh bilan mosh sinig'i, moshni mana xas cho'plari, makkani butun beradigan bo'lsak, ertasiga maydalangan jo'lut, maydalangan bug'doy, makka va albatta mosh sinig'ini beryapmiz. Ora-orada buni pishirib, atala qilib berib turibmiz. Sababi hozir kunlar sovuq. Biroz isinib olishligi uchun atala ham beryapmiz. Mana bu yerda qo'ylarimiz yerda turibdi. Mana bular ham bugun mana butun makka bilan moshni sinig'ini yeyapti. Albatta yonida suv uzilmasdan turish kerak. Sababi mana tajribada ko'ryapmiz, mosh qancha ko'p yegani sari qo'ylar shuncha ko'p sovuq ichyapti. Mana anomal sovuqni boshdan kechirdik. Minus 17 gradus, minus 18 gradus sovuqlarda ham ishdan kelib suv tugab qolgan bo'ladi. Suv quyganimizda masalan mana shu tomonda 13 ta qo'y bo'lsa, mana mana shu qoramizda 7-8 paqir, katta paqirda suvni ichib qo'yishdi. Ya'niki qo'ylar menimcha sovqotmadi. Chunki mosh tanasini qizdirgan, shuni hisobiga sovuq bo'lsa ham suv ichishdi. Hop, qishki sezonda, qishki mavsumda qo'ylarga biroz iliq suv berishni tavsiya qilamiz. Sababi sovuq suv berilsa, shamollab yo'talib qolishi mumkin. Shuni hisobiga iliq suv bergan yaxshi. Yem qanaqa tartibda beriladi? Yemni hop, bizda tartibi doim to'ldirib sop qo'yaveramiz, tugasa sop qo'yaveramiz. Bir kunda 2 mahalga to'g'ri kelyapti. Ertalab ishga ketishdan oldin va kechki payt ishdan kelganimizdan keyin. Mana ba'zi qo'ylarimizda turgisi ham kelgani yo'q. O'zgarish juda yaxshi, mana tepadan namoyish qilamiz. Qo'ylar yaxshi o'zgaryapti. Kun ilganligi sababli mana uje tanaga ves olish jadallashdi. O'zi qo'y tushungan odam biladi, tanasini ushlaganda, tanasini yig'ayotgan go'shini, to'shini ishlaganda, qovurg'alarni orasiga qo'l tegganda qo'y tushungan odam o'zi biladi qanaqa ketayotganini qo'yini. Hop. Endi qo'yni yonida doim tuz turish kerak, mana yalama tuzi. Sababi qo'y ham tuzni yaxshi ko'radi, yalab vitamin oladi o'ziga. Sababi qo'rada turgandan keyin bularda boshqa variant ham yo'q. Shuning hisobiga doim tuz turishini tavsiya qilamiz. Bo'lmasa mana tuz turgan taqdirda ham u gipsoblokni shunaqa qilib yeb g'ajib qo'yyapti. Hop, endi qanaqa qo'y boqqan yaxshi degan savolga keladigan bo'lsak, qo'yni foyda qilaman, tezroq aylantirib oborot qilaman degan odamga shishak, ya'ni 2 ta tishi chiqqan yoki 4 ta tishi chiqqan qo'y boqqan yaxshi. Sababi qo'ziga nisbatan o'zgarishi juda tez bo'ladi. Qo'zini uzoqroq boqish kerak. Shak 4 kishi bo'lsa, bergan yemingiz qo'y sog'lom bo'lsa, darrov tanasiga yuqadi va albatta o'zgarish juda tez bo'ladi. Hop, endi hozir mana sezon kelyapti. Qo'ylar bolaladi. Sog'liq qo'ylarni olib, bolasini ajratib sotsa ham bo'ladi yoki boladan ajratilgan sog'liqlarni olib, yemga tashlanadigan bo'lsa, effekti juda yaxshi bo'ladi. Sababi qo'zi onani emib tanasini quritib turgan bo'ladi. Biroz tanasida shirasi bor,
yaxshi sog'liq oyoq qo'li uzun chiroyli sog'liq olinadigan bo'lsa 2 oy oralig'ida go'shtga tayyor qilib yaxshi foyda qilsa bo'ladi. Endi 3 oy boqiladigan bo'lsa yana nur ustiga alo nur bo'ladi. Lekin 2 oy ham u bola yemib turgan qo'y boladan ajragandan keyin o'zgarib yetilishiga yetarli muddat hisoblanadi. Biz endi tajribada unisini ham bunisini ham ko'rganmiz, lekin bizda buni bozorga olib chiqib sotib yo boshqa holatlarga vaqtimiz yetarli bo'lmaganligi sababli qo'chqor boqamiz. Uzoq muddat boqamiz, 6 oy, 7 oy boqib yana uni sotib o'rniga yana olib kelib qo'yaveramiz. Hozirgi kunda mana shu kichkina joyimizda, hop, mana shu ikkita qora taxtada turgan joy, hop, uzunasiga 4 metr, eniga 5 metr. Mana shu joyda mana bu yoqda 11 ta, bu yoqda 13 ta, 20 4 ta qo'y turibdi. Mana kichkina joyimizda ham mana ko'rib turganlaringdek, hop, 8 ta qo'yimiz bor. Общий hisobda mana shu joyimizda 35 tagacha qo'y boqdik. Endi katta bo'lgan sari joy torlik qilyapti. Shuni hisobiga sekin kamaytirib boryapmiz. Avvalambor qo'y foyda qiladimi, yaxshi foyda qiladimi degan savol javob ko'p bo'ladi, mana kommentariyada ham so'rashadi. Qo'y olinganda to'g'ri olinsa, narxida ham i tanlashda ham yaxshi qo'y tanlanadigan bo'lsa yaxshi foyda qiladi. Bitta sezonda masalan 100 ta qo'ydi 1 yil boqiladigan bo'lsa, o'rta hisobda chiroyli yaxshi boqilsa, yemini, xashagini vaqtida berib, gol lichenialarini vaqtida qilinadigan bo'lsa, o'rtacha 12 ming, 15 ming dollar foyda beradi. Men avvalambor xudo Allohning ne'mati, Alloh nasib qiladigan bo'lsa foydasi yaxshi. Ko'pchilik qo'y boqib foyda qilib bo'lmaydi. Qo'ydan foyda yo'q, olib qassobga berib qassob foyda qiladi deyishadi. Bu gap ham qaysidir ma'noda to'g'ri, lekin bunga o'zimiz sababchimiz. Sababi bozorga kirishda aldanib qolmasdan, olganda ham, sotganda ham qo'yni tushunib, qo'yni vesini, qancha go'sht qiladi, narx-navosi qanaqa bilib sotiladigan bo'lsa, hech qachon ziyon qilinmaydi. Qo'yda baraka ko'p. Kattalarimiz ham ta'kidlashadi. Hop, endi mana qorni to'q bo'lib, tanasiga go'sht bitib qolganidan urushishni boshladi. Joy torroq qilganmiz, sababi qo'ylar mana urushib bir-biriga ziyon keltirib qo'ymasligi uchun yotadi, turadi, yeydi, yotadi, turadi, yeydi. Hop, yana nimani qo'shib ketishimiz mumkin? Ha, avvalambor bozorda boya ta'kidlab o'tganimizdek, aldanib qolmaslik kerak. Endi qo'y boqishda ham bir tajriba bor, bo'lmasa tajribasi bor bir tanish bilishlardan yordam so'rab, qo'y yaxshi qo'y tanlab olib, yaxshi foyda qilsa bo'ladi. Masalan, bitta odam mana Rossiyada qo'pol bo'lsa ham ishlab, bir yilda o'rtacha 5000, 6000 dollar, 6000, 5000 dollar daromad qilayotgan bo'lsa, endi oson emas, 100 ta qo'y qaydan olasan? 100 ta qo'yga yem berib yetkazib bo'lmaydi deyishadi. To'g'ri, sharoitga qarab, avvalambor masalan 10 ta qo'ydan boshlab hech qachon yaxshi natijaga birdaniga erishib bo'lmaydi. 10 ta qo'y boqiladi. 3 oy, 4 oy boqqandan keyin sotib, u qo'yni bir 16 ta qilib, qolganiga yem xashagini olib, yana bir 5-6 oy boqiladi. Keyin o'sha 16 ta qo'yingiz 32 ta bo'ladi. Shunaqa qilib ko'paytirib olsa bo'ladi. Birdaniga 100 ta qo'yni olib, boqinglar demoqchi emasman. Hammasi sekin-astalik bilan. Bizning kanalimizni kuzatib borsangiz, biz ham drabilkalarni boshida bitta, ikkita qilib sotib, kichkina oborotdan boshlaganmiz. Mana hozirgi kunda mana katta zavod darajasiga yetishdik, Allohga shukr. Shuning uchun maslahatim, qo'y boqinglar. Qo'yda baraka ko'p. Qancha imkoniyatingiz bo'lishidan qat'iy nazar, 2 tami, 4 tami, 5 tami sabr bilan boqadigan bo'lsangiz, albatta yaxshi natija beradi va albatta hech qachon qizg'anchilik qilmang. Qo'yga ekonom qilaman, ko'p yeb qo'yyapti. U har xil gap so'z, bekorchi gap. Qo'y oldiga yemga o'rgan olgandan keyin to'kib qo'yavering. Keragini yeydi, ortiqchasi turaveradi. Hech qachon yeb sizni ziyoningizga tiqavermaydi. Qo'y bitta o'zi moslashib olgandan keyin keragini yeydi, yotadi, turadi. Shuni hisobiga yoniga to'kib qo'yadigan bo'lsangiz, o'zingizni ham aldamaysiz. Qo'yni ham qiynamaysiz, tezroq yetiladi, tezroq foydaga kiradi. Keyin berayotgan mahsulot sifatiga ham albatta e'tibor berish kerak, sababi hozir juda ko'pchilik makkani sotasi bilan berishyapti.
Sotani qo'yga umuman foydasi yo'q. Cho'ntagingizga ham ziyon, qo'yga ham ziyon. Undan bir qo'y kaloriya olmaydi, semirmaydi. Shuni hisobiga arzoniga uchmasdan sifatli, yaxshi narsa bersangiz, qo'ylar ham yaxshi natija qilib beradi va ko'riladigan foyda ham yaxshi bo'ladi. Hozirgi kunda kepaklarni e'tibor berayotgan bo'lsangiz, hammamiz bilan ichida izvest, tosh sinig'i, shag'alli mana kusoklari chiqib qoladi. Shuni hisobiga kepak berganda mana maslahatim, mosh sinig'i, hashagi sezonda 2000 so'm, 2200 so'm, 2,5 minggacha bo'ladi. Yemdan arzon tushadi, hashaydan arzon tushadi. Mana ichida ko'rgan bo'lsangiz, pashta 1:1 mosh sinig'i bor. Bitta yer yong'oq piris hozirgi kunda 40 ming so'm, 45 ming so'm, 50 ming so'mga sotilyapti. Kilosiga hisoblaydigan bo'lsangiz, u ham 1 kilosi 2 ming so'mga aylanib qoladi. Shuni hisobiga 2 ming so'mdan yer yong'oq yoki 1200 so'm, 1300 so'mga somonni kilosi tushyapti. Uni bergandan mana bundagi moshi sinig'i hashagi bilan haplamasi deyishadi, sechkasi deyishadi. Qo'yga yaxshi effekt beradi. Hozirgi kunda 1 kilo makkamiz bozorda o'rtacha 4300 so'm, 4200 so'm, 4,5 minggacha sotilyapti. Biz berayotgan yemimizning kilosi o'rtacha 2700 so'm, 2600 so'm hisobiga aylanyapti. Sababi vaqtida arzon paytda ozgina olib qo'ydik va yem tanlashda to'g'ri tanladik. Shuni hisobiga maslahatim, izlaninglar, gruppalarga kiringlar, Telegram gruppalarida har xil mana yemlar, arzonroq yemlar uchrab turibdi. Dehqonlarimizda masalan bu yil mosh juda arzon bo'ldi. Mosh siniqlarini olinglar, haplamasini olinglar. Va albatta yaxshi natija beradi degan umiddamiz. Bizga obuna bo'ling, like bosib qo'llab-quvvatlab tursangiz xursand bo'lamiz. Yangiliklarni chiqarishda davom etamiz va albatta tez kunlarda bir tarozidan o'tkazib, qo'ylarimiz qanaqa natijaga chiqqanini namoyish qilamiz. Agar vaqt topa oladigan bo'lsa, mana shu tomondagi qo'ylarni o'zim bozorga olib chiqib, sotilish jarayonini ham ko'rsatishga harakat qilaman. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar.